Bizning kanalga xush kelibsiz. Ushbu videoda O'zbekiston Superligasining to'rt tur uchrashuvlarini ko'rib chiqamiz va turnirning topurarlarini eslaymiz. Keling, birga ko'raylik. Chempionat topurari Luz Kachori, Bunyodkor, to'rtta gol bilan. Sizni yaxshiroq bilishni istayman. Izohlarda qaysi shahardan tomosha qilayotganingizni va qaysi jamoaga muxlislik qilayotganingizni yozib qoldiring. Bu videoni har doim hafta oxirida qaysi jamoalar o'ynashini bilmaydigan va keyin natijalarni so'rab yuradigan do'stingiz bilan bo'lishing. Kanalga obuna bo'lishni va boshqa videolarimizni tomosha qilishni unutmang. Keyingi videoda ko'rishguncha.